Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy O'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Avvalgi videoda biz ushbu 4 ta ma'lumotlar nuqtasi uchun regressiya tenglamasini topgan edik. Ushbu videoda esa men shu ma'lumot nuqtalari uchun R kvadratni aniqlashni tushuntirib o'taman. Bu bilan biz ushbu chiziq ma'lumotlarga qanchalik mos ekanligini foizlarda ko'ramiz. Buning uchun men elektron jadval, ya'ni Excel'dan foydalanaman. Buni kalkulyator bilan ham hisoblasangiz bo'ladi, bu biroz qiyinroq bo'lishi mumkin. Umid qilamanki, bu elektron jadvallardan foydalanishda siz hech qanday chalkashliklarga duch kelmaysiz. Ana endi bu mening, demak, elektron jadvallarim, ya'ni Excel. Ana endi men avval bu yerda bir nechta ustunlarni yaratdim. Ya'ni bu birinchi ustunim. Birinchi o'zgaruvchi x, ikkinchi ustun bu ikkinchi o'zgaruvchi y. Bu esa men buni, demak, y yulduzcha deb atadim. Bu regressiya tenglamasidagi y hisoblanadi va keyingisi esa chiziqdagi kvadrat xato. Demak, va so'ngisi esa bu o'rtacha y kvadrat deb yozib qo'ydim. Bu, demak, bizda y dan to y o'rtachagacha bo'lgan masofalarning kvadrati hisoblanadi. Buni yana, demak, video davomida tushuntirib boramiz. Ana endi keling avval barcha ma'lumot nuqtalarini ushbu Excelga joylashtiramiz. Demak, bizda ko'rib turganingizdek, rasmda ko'rib turganingizdek, birinchi nuqtamiz -2 yu -3 koordinatalarga ega. Buni biz ushbu Excelga joylashtirsak, bizda hosil bo'ladi. Demak, -2 bu yerga -3 ni yozamiz va bu yerda -1 -1 bizda -1 -1 keyingisiga o'tamiz. Demak, bizda 1 2 1 2 va bu yerda so'ngisi 4 3 4 3. Demak, bularni joylashtirib oldik. Ana endi ushbu y yulduzcha avval aytganimdek regressiya tenglamasi edi. Endi buni ushbu formulani, ya'ni biz topgan formulani ushbu katakchaga kiritishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bunda biz teng deymiz va ushbu 41 taqsim 42 x ayrilgan 5 taqsim 21 ni yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, teng va bizda qavs ochamiz. Shunda 41 taqsim 42 qavsni yopamiz va bizda ko'paytiramiz. Shunda bizda, demak, x ning o'rniga birinchi x imni qo'yaman va ayiraman 5 taqsim 21 ni. Va bizda ushbu qiymat hosil bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, bizda manfiy son hosil bo'ldi. Bu degani ushbu, demak, -2.1 nuqta, demak, ushbu nuqtani ko'rsatadi grafikda, ya'ni ko'rib turganingizdek, demak, birinchi nuqtamiz -2 yu -3 edi. Shunda, demak, ushbu chiziqning ushbu nuqtasi aynan -2 yu 119 ga teng bo'lar ekan. Ana endi biz keyingi jarayonga o'tamiz. Ushbu kvadrat xato esa, ya'ni chiziqdagi kvadrat xato esa bizda, demak, y qiymatdan y yulduzchani ayirganimizga teng bo'ladi. Ya'ni oradagi masofaga teng bo'ladi. Uni kvadratga oshirish kerak, chunki o'z nomi bilan kvadrat xatoni hisoblashimiz kerak. Demak, buni yozib qo'yamiz. Teng bo'ladi. Bizda ushbu y dan ayiramiz. Demak, avval qavsni ochib olamiz. Qavsni ochib oldik. Demak, shunda ushbu y dan ayiramiz y yulduzchani, qavsni yopib olamiz va ularni, demak, biz kvadratga oshiramiz. Shunda biz ushbu, demak, qiymatni olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ana endi biz keyingi, demak, qadamga o'tamiz. Bizda keyingi qadam bu kvadrat masofani topish hisoblanadi. Ya'ni bu y o'rtachadan y gacha bo'lgan masofalarning kvadratini hisoblashimizga teng bo'ladi. Demak, katakchaga formulamizni yozib qo'yamiz. Bu teng bo'ladi barobar, yana qavsni ochamiz va bizda y, demak,
y masofadan ayiramiz 0.25 ni. Nega? Chunki biz y dan y o'rtachani ayirayotgan edik. Y o'rtachamiz bizda ushbu, demak, y larni o'rtachasini olsangiz, bizda 1/4 chiqadi. Shuning uchun biz 0.25 ni ayirmoqdamiz. Shunday qilib biz qavsni yopamiz. Shunday qilib biz qavsni yopib oldik. Ana endi ularni ham biz, demak, kvadratga oshirar ekanmiz. Ana endi bizda ushbu qiymat hosil bo'ldi. Ana endi men bu formulalarni barcha qatorlar uchun hisoblayman. Demak, bularni barchasini birga belgilab turib, buni barchasi uchun hisoblab chiqaman. Demak, ko'rib turganingizdek, biz qaysi ketakchani bosishimizdan qat'iy nazar, shunga mos tarzda bu yerda barcha o'zgaruvchilar o'zgarmoqda. Demak, masalan, bu yerda biz ushbu 4 va 3 dan foydalanyapmiz. Xuddi shu tarzda bular o'zgarib, demak, bizga to'g'ri qiymatni bermoqda. Endi esa men umumiy kvadrat xatoni topsam, ushbu ustundagi, ya'ni ushbu ustundagi barcha qiymatlarning yig'indisini olishimga to'g'ri keladi. Buni yozib qo'yaman. Demak, bizda bu teng bo'ladi. Demak, biz kutilgan natijani oldik. Va bu 2.173 ga teng bo'lar ekan. Ana endi ushbu kvadrat masofalar yig'indisi esa, buni ham hisoblab qo'yaman, xuddi shu tarzda teng deyman. Va buni 22.175 ekanligini ko'rishingiz mumkin bo'lar ekan. Ana endi olgan natijalarimizni yozib qo'ysam, demak, biz buni biroz chetga surib qo'yamiz. Ana endi buni yozib qo'ysam, bizda kvadrat xatoyimiz, demak, chiziq uchun teng bo'lar ekan. Ko'rganingizdek 2.74 ga. Ya'ni bizda, demak, bu yerda ushbu qiymatni olmoqdaman. Buni grafikda ko'rsatsam, bu barcha nuqtalardan to chiziqqacha bo'lgan masofalarning yig'indisi bo'ladi. Ya'ni bizda ushbu masofani, ya'ni nuqtadan to chiziqqacha bo'lgan masofalarni barchasini yig'indisi bo'lar ekan. Keyingi natija esa bizda masofalar yig'indisi edi. Ya'ni y o'rtachadan y gacha bo'lgan masofalar. Koordinata tekisligida y o'rtachani taxminan chizib olsam, demak, u avvaldan biz hisobladik 1/4 ga, ya'ni 0.125 ga teng edi. Buni chizib olsam, taxminan y teng xuddi shu, demak, ko'rinishga ega bo'ladi. Ana endi yozib qo'yamiz. Bizda y o'rtachagacha bo'lgan masofalar yig'indisi, demak, 22.175 bo'ladi. Buni, demak, biz yozib qo'yamiz. Ya'ni y o'rtachagacha bo'lgani teng bo'ladi 22.75 ga teng edi. Shunday qilib, agar siz chiziq bilan izohlanmagan umumiy o'zgarishlarning foizini bilmoqchi bo'lsangiz, u holda siz ushbu, demak, 2.74 ni 22.175 ga bo'lishingiz kerak bo'ladi. Bu x o'zgaruvchisi orqali ifodalanmagan yoki chiziq orqali ifodalab kelinmagan umumiy o'zgarishlarning foizini beradi. Demak, buni yozib qo'yamiz. Bu x orqali ifodalab kelinmagan umumiy o'zgaruvchi foizi hisoblanadi. Demak, buni yozib qo'yamiz. X orqali ifodalanmagan umumiy o'zgaruvchi deganda biz o'sha y ni tushunamiz. Umumiy o'zgaruvchi, demak, foizi bo'ladi. Endi buni Excelda hisoblab ko'rsam, bizda nima hosil bo'lar ekan? Demak, buni shu yerga yozaman. Ya'ni teng bizda 2 butun, demak, ushbu sonni
bo'lamiz ushbu songa va bizda hosil bo'ladi 0.12. Bu degani umumiy o'zgarishlarning 12% x o'zgaruvchisi orqali ifodalanmagan. Agar siz umumiy o'zgarishlarning necha foizi x orqali ifodalab kelinganligini bilmoqchi bo'lsangiz, shunchaki 0.12 ni birdan ayirishingizga to'g'ri keladi. Shunda bizda hosil bo'ladi. Ya'ni bizda hosil bo'ladi r kvadrat teng bo'ladi 1 ayrilgan demak 0.12. Keling avval buni yozib qo'yaman. Ya'ni bizda demak, yuqorida ko'rsatganimdek 2.74 ni bo'ldik 22.75 ga va biz natijada oldik 0.12 ni. Va so'ng biz ushbu amalni bajarmoqdamiz. Ya'ni r kvadratni topish uchun birdan 0.12 ni demak, ayiryapmiz. Ana endi bu teng bo'ladi 0.188 ga. Shunda bizda teng bo'ladi r teng r kvadrat teng 0.88. Demak, bu birga ancha yaqinligini ko'rishimiz mumkin. Bu degani umumiy y o'zgaruvchining 88% x o'zgaruvchilari yoki chiziq orqali ifodalangan. Buni yozib qo'yamiz. Ya'ni bizda demak, deylik 88% x orqali ifodalangan. x orqali ifodalangan. Va bu yerda demak, buni ham yozib qo'yamiz. Bu bizga 12%ni bergan edi. Xulosa qilganda, bizning chiziq ancha mos va aniq chizilgan. Chunki har bir nuqta va chiziq orasidagi masofa nuqta va y o'rtachagacha bo'lgan masofadan ancha qisqa. Demak, buni o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bizda nuqta va chiziq orasidagi masofa ushbu demak chiziq bo'lsa, nuqta va y o'rtachamiz orasidagi masofa undan-da uzunroq chiziq bo'ladi. Va qolgan nuqtalar uchun ham xuddi shu tartib amal qiladi.